Esinglarda bo'lsa, avval ham mana shu kabi videoni joylagandim. Ya'ni o'yinchiga sehrgarni sehri ta'sir qilib, yiqilib qolgani, yuragini ushlab qolgani. Mana endi ko'ryapsizlar, ochiqdan ochiq bu yerda ham sehr qilyapti va sehrgarlar o'zidagi imkoniyatlarni ishga solyapti va unga qarata hech qanday chora tadbir ko'rilmayapti. Endi zamon shunday, bu muammo bor. Yashirin emas, oshkora sehr qilaman. Xohlaganingizni qilib beraman, so'raganingizni, talabingizni bajarib beraman. Endi ijtimoiy tarmoqlarda ochiqdan ochiq mana bu kabi razilliklar yoyiladi va bularni endi statusi oshadi, narxi oshadi, talabi oshadi. Bu masala ko'payadi. Oxir zamon alomatlari. Here too, this is your teacher. This is Abba. Azizlar, o'zingizni ehtiyot qiling. Yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Okay. Bu Your teacher. bu kabi razil ishlar ba'zi birlari videoga tushib qoladi. Aslida juda ko'p. O'zingizni, yaqinlaringizni, oilangizni qo'rg'onlang. Aurangizni mustahkam qiling.